Soat 11'dan nechidir daqiqa o'tgandi. Marozni yegani keldi kana. Victory degani g'alaba degani. G'alaba. A, yo'q e. Victory. Victoria Secret. Mana senga olam olam marozni. Ah, não tem pão. Me vale. Pois olha que né? Acho que está na da. Nutella para aqui. Anything else? That's it? Who's that? What for you? What for you? Good? Men ikkita marojni yeyapman. Siz ikkita marojni yeganini ko'rganmisan? Mana bu adamniki va adam yemayaptilar, menga berdilar. Adam yo'q. Mana tungi dengiz.